2013 yil 1-fevraldan boshlab O'zbekiston banklarida jismoniy shaxslarga naqd pul ko'rinishida xorijiy valyuta sotish taqiqlandi. Yangi tartibga muvofiq o'zbekistonliklar so'mga almashtiradigan xorijiy valyuta ularning Visa bank kartalariga o'tkazib berilmoqda. Shu kunga qadar xorijga safar qilmoqchi bo'lgan o'zbekistonliklar o'zlari bilan 2000 AQSh dollari miqdorida naqd pul olib chiqish huquqiga ega edi. Endi fuqarolar xorijga valyutani faqat Visa kartasida olib chiqmoqda. Biroq Visa kartasi bilan xorijga borgan ayrim fuqarolar Visa kartasining ayni kunlarda ishlamayotganidan shikoyat qilmoqda. Xususan 5-fevral kuni O'zmetronom internet gazetasi Rossiyaning Yekaterinburg shahriga borgan o'zbekistonlik tadbirkorlar Visa kartasi bilan samolyotga chipta sotib ololmaganlarini xabar qildi. Xalqaro miqyosda katta nufuzga ega bo'lgan Visa kartasining qanday hollarda ishlamay qolishi sababini bilish uchun Visa shirkatining Londondagi bo'limiga qo'ng'iroq qildik. Telefon go'shagini ko'targan xodim Visa kartasi ishlamagan shaxs buning sababini faqat karta berilgan bankdan bilishi mumkinligini aytdi. Visa kartasi ishlamay qolgan yoki karta bilan bog'liq muammo haqidagi ishonchli ma'lumotni faqat o'z bankingizning mijozlariga xizmat ko'rsatish bo'limidan olishingiz mumkin. Chunki aynan shu bank sizga tegishli ma'lumotlarni nazorat qiladi, dedi Visa shirkati xodimi. Uning maslahatiga ko'ra, Toshkentdagi Agrobank bo'limlaridan biriga qo'ng'iroq qilib, Visa kartasi qanday hollarda ishlamay qolishi mumkinligini tushuntirib berishni so'radik. Har bir holatda qanday xatolik bo'lgani alohida ko'rib chiqilish kerak. Umumiy qilib aytganda, karta ishlamasligining sabablari ko'p. Masalan, ularda terminal ishlamayotgan bo'lishi mumkin, balki o'sha bankda aloqa muammosi bo'lishi mumkin. Parol noto'g'ri yozilgan bo'lishi mumkin. Karta nomeri noto'g'ri kiritilgan bo'lishi mumkin. Xatolar ko'p bo'lishi mumkin. Shuning uchun har bir holat alohida ko'rilish kerak, dedi Agrobank xodimi. O'z ismi oshkor etilishini xohlamagan Hamkorbank xodimi Ozodlik bilan suhbatda Visa kartasi ishlamasligiga uning sohibi yo'l qo'ygan xatolik ham sabab bo'lishi mumkinligini aytdi. Masalan, parol ikki marta noto'g'ri kiritilganda ishlamaydi karta. Avtomatik blokirovka bo'ladi. Ishlamaydi karta. Keyin bu ochilgan kundan boshlab 3 yilgacha aktivin turadi. Ishlaydi karta. Faqat ichida puli bo'lishi kerak. Ichida puli bo'lmasa, bu bankomatga kirsangiz, atkazib beradi. Dedi bu suhbatdosh. Hamkorbank xodimi 2 yildan beri bankning plastik kartalar bo'limida ishlayotgan bo'lsa, shu paytgacha Visa ishlamadi degan gapni eshitmaganini aytdi. Agar mana Visa exchange ochmoqchi bo'lsa, so'mni qo'yib dollarni olasiz. Agar Visa plastik bo'lsa, dollarni qo'yib dollarni ketadigan bo'lsa, buni ograniченияsi yo'q. Qancha qo'yib olib chiqib ketsangiz, shuncha anaqiz bor. Buni bank anaq qiladi. Ishga kelgan 2 yil bo'lgan bo'ldi. 2 yildan beri hali men vizam ishlamay qoldi. Unaqa qolib qoldi degan narsa eshitmadim. Dedi Hamkorbank xodimi. Ayni paytda Agrobank xodimi hozir O'zbekiston banklaridan 2000 dollarni so'mga sotib olib, xorijga Visa kartasi bilan sayohat qilayotgan fuqarolar chet davlat bankomatlaridan hozircha naqd pul chiqarib ololmasliklarini bildirdi. Unga ko'ra, Visa kartasi orqali mehmonxona, do'konlar, restoran va boshqa xizmatlar uchun naqd pulsiz haq to'lash imkoni saqlanib qoladi.